bilan chisnoy bo'ladi, ob-havo ham zakasini o'ylayapti. Alloh fasldan juda ham zo'r ketyapti. Juda ko'pchilik kecha tushunmabdi anaqaga, ana chisnoy narxiga. 1 gektarni 8 mingga sotibdi deb eshitdik. Ashadon biz ham qidiryapmiz. Topolsanglar aytinglar, biz ham sotamiz. Qo'shnimiz chisnoy sotdi, bir palazdan sal kattarog'ini 4,5 mingdan sotdi qo'shnimiz. Omadini bersin. Lekin biz uni narxdan sotmaymiz. Uni narxdan sotguncha eson qilganimiz yaxshi. Lekin bu sazini yesang yaxshi ekan. Nimaga desanglar, sazini artib yeyolsang bo'laveradi. Bu chisnoyni artib ham yeyolmaysan ekanda. O'zi hidasang o'zi hidi yeri kay bo'lasan ekan. Bitta uyga bitta chisnoy yetar ekanda. Mayli endi, bir gap bo'lar. Keyin bittasi kommentariy yozibdi, 200 ming so'mlik ekin, 2 ming so'mlik chiqadi deb. Yo'q, pul eka olmaymiz. Bittasi yozibdi, eng qiziqqan kommentariy. Karchika ekmay turing, men bir karchika ekkanman, bor yo'g'imni tikil deb. Karchikani 3 gektar ekib berganman shu odamga, aytsammi, aytmasammi, karchikani ekkanim. Barakasini esing, karchika yaxshi bo'ladi inshaalloh. Chisnoy sotiladi, aytgan variantga sotiladi. Nasiya savdo, bo'lib to'lash, keyin berish, otib bermasa bo'ldi, beramiz chisnoy. Dastavkasi dunyo bo'ylab. Xohlagan variantinglarga chisnoy bor.